Bahosi? 20. Bahosi 23 million ekan, undan kelishtirib qaytib beramizlar. Bahosini ikki mana. Bahosi 24 dan kelishiladi. Bahosi 24 million ekan, undan kelishtirib qaytib berar ekan yana ham. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 2026 yil 23 avgust sanasiga ko'ra mashinani tushirdik, ko'rib boraverasiz. Navbatdagi videomizda Matiz narxlari boradi, ko'rib boraverasiz. Assalomu alaykum, aka. Navbatdagi mashinamiz Matiz. Ina motorlarni qiladi. 2009 родной. 2009 родной. Noyob narsa, noyob. Noyob narsa. Ina. Motorlarni oladi. Metanni nimaga aytgan? Aytgan bola aytgan. 2026da qo'yilgan metani. 2026 yil qo'yilgan. Farlari hamma yer o'ziniki mashina. Ina. Законный Matiz. Hozir. Yine balonlarni ham Paket. paket. Salonni ham ko'ramiz hozir. Buni g'idir-g'idirlarni tushiring, qarang. Yeyib ketmagan janavar. 119 ming o'zini yurgani. 119 ming lira. Kipor, porik, Hamma narsasi bor. hamma narsa bu. Ina. Orasidan yedis bu mashin, tayyor mashin. Bir shofir ekamish. Konditsioner yo'qmi? Bormi? Sani yo'q, men aytaman. Yani motor hozir bundan ko'rsataman. Ina metanlari. Bu tegrani ham so'ydi ama. Hozir nechanchi yil dedingizmi? 2009 ağay bir 2000 tane görün yine. Ina. Eshik teglar. Zavod tuttu gelmek geldi. Indi sarayda indi zeng başlagan. Zengler işlenmeyen makine. Evet. Borni konkret. Açık giren sebilmeyen klasiğe zavod. Hammasini kerak. Bahosi 32 aytirsa ekan, undan kelishtirib qaytib beramizmi? Hava gelişip veren. Undan kelishtirib qaytib berar ekanlar. Kreditsa bartera, Barteri göremiz. bartera ko'rar ekanlar. Nechi mashina? Şimdi yaya versin. Damas, Nixia fark yok. Ana, telefon nomer Telefon nomeri 97'lik 97 lik 513 513 03 23. 03 23. Telefon bersa kelishtirib qaytib beradilar. Hava. Ana, Matiz bo'lsa ham bo'lar ekan, bartera aytib berar ekanlar. Bir Matiz bor ekan, shuni ko'rar ekan. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum aka. Bo'ldi, tamom. Navbatdagi mashinamiz Matiz. Ya motorlarning holati. Ya. Nima bor onlar ya. Salonni ko'rinishi. Ha, bular olinmiyor. 28. 228 ming yurgan ekan. Hozir yillarni polni so'raymiz. Ya. Ya teglarini ko'rsatganlar uchun tam ko'rib olaverasiz. Nechanchi yil bu? 2010 yil ekan. Kraska Kraski kapotda var, o taraf kapotda krelda bor ekan, ko'rib tekshirib olaverasiz. Bahosi? 23. Bahosi 23 million ekan, undan kelishtirib qaytib beramizlar. Yo'q, bitari. Bitari 23 million so'm ekan. Telefon nomer 88 88 858 858 0366 03 66. 66. Telefon aytaverasiz, kelishtirib qaytib beradilar deb o'rganib qolganman shu. Yana Matizlar bugun ko'p tushibdi. Yaxshi, yaxshi. Ha. Bo'ldi, bo'ldi, otasi beramiz. Qani ko'raylikki, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube'a. Mumkin emas. Asanni ko'rib shundan ketaveramiz. Assalomu alaykum. Navbatdagi mashinamiz Yine baronlarning holati. Havalar taza, bu bebişe. Metan koyulma. Metan qo'yilma mashinani. Benzinda yana. Yana. Bu teglarini ko'rsatganlar uchun yana teglari. Yana. Hozir salonni ko'rsataman. Ina saloni. Ichini chexoli porigi bor. 44 ming kilometr yurib turibdi. Hali unda yurmabdi, kam yurgan mashina. 2014 yil. Hozir motorlarni ko'rsataman. Prostoy ekan aylanasi. Prostoy girargamadi bu? Ekonomik. Ekonomичный. Qatlar toza. Akkumulyatorlarni toza qo'yib turagan. Bu yana motorlarni qarati. Yana. Yana. Tayyor mashin bir shubri kamish. Orasida yedi verasiz. Bahosini necha mana? Og'asi 24 dan kelishiladi. Bahosi 24 million ekan. Undan kelishtirib qaytib berar ekan yana ham. Telefon nomer? Naqd pul bo'lsa yana kelishiladi. Naqd pul bo'lsa undan kelishtirib berar ekan. Kreditda partiyaga chiqmaydi? Yo'q. Yo'q, kuru naqd pul. Yetmaganlar biz durarmiz bir oy. Yetmaganlar durib berar ekan. Telefon nomer? 97lik 97lik 221 221 39 99. 39 99 telefon aytaverasiz, kelishtirib qaytib beradilar. Sharni mashinani. Ana egasi bor, ana shuni tushirib ketaveramiz. Qaysi onamiz ekan, bu telefon olib qo'yaylik. Asa bo'laman aka. Mumkin emas. Qaysimiz? Asa bo'laman aka? Yo'q. Shart emas. Oyda qizil Matiz olamiz. Asa bo'laman aka? Ava. Ha bo'ldi. Navbatdagi mashinamiz Matiz. To'rt balon paket qo'yib tura. Toza. Toza. Hozir salonni ko'rsataman shunday. Yana salon. Nechanchi yil? 2009 probegi 188 kraska Rossiya bor, yuzunda bor. Yuzunda bor ekan. Yurib tekshirib olaverasiz bahosi. Bahasi 25 ta kelgan. Bahosi 25 million ekan, undan kelishtirib qaytib berar ekanlar. Telefon nomer 99 99 968 968 67 65. 67 65. Telefon aytaverasiz, kelishtirib qaytib beradi. Kredit bor tele? Partiyada olsangiz ishlaymiz. Telefon aytaverasiz. Unda olsa bo'laman aka? Ha. Navbatdagi mashinamiz Matiz qizil rangda. Ayollar rozi tushar bu Matiz. Lyuks konditsioner, yana motorlari. Balonlarni paket qo'yib turgan. Ben arkasından ben dinleyeyim mi? Arkasında yok mu? Yok. Arkasını açma biraz. Matiz. Namazımız hapse dua yok mu ki? Yo'q. Ben bani maladı. Salonni ko'rsataymi? Ichini chikori poriki bor. Yana metanlari bor. Yana. 200 kam yurgan ekan. Hozir pulni qanchalik so'raymiz. Nechanchi yil? 2010 2010 probegi Probegi indi probegi sistema. Probegi bu emas. Yaxshi. Asosiy feysa hamma joy bu meta 24 ta ko'rilgan. Metan 24 ta ko'rgan. Bahosi? 32. Bahosi 32 million so'm ekan. Undan kelishtirib qaytib berar ekanlar. Kreditda bor tele? Hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Telefon nomer 90 557 90 557 557 05 25. 05 25. Telefon aytaverasiz, kelishtirib qaytib beradilar. Ag'a yaxshi ochgan. Olsa bo'laman aka? Ha, bormisizlar. Navbatdagi mashinamiz Matiz. Inom motorlarning horati. Lari. Baronali paket. Diskalari bor. Teklarni shunday yaratgandan keyin ichini chekori poriki bor. Yana salon ko'rinishi. Yana. Hozir bir ikkisini olib qo'yib, oxirida ikkisidan so'raymiz. Bu mashinamiz endi. Buni ham baronlari paket. Ya. Inamın saloni. Buni ham shu ichini chekori poriki bor, metanlari bor. Ina. 294 ming shunga ina. Простой. Aka so'raymiz. Ozgina tegilarini oston tushiramiz endi. Ina. Eshikni tegilarini ina. Qani so'raymiz hozir. Buncha yil 2007 yil. 2007 probegi. Probegi. Yana ko'rsatilma. 100 294. 294 ming. Kraska Zang çürük. zang kurik ishlangan ko'rib tekshirib olaverasiz. Bahosi 22 so'm. Bahosi 22 million ekan. Undan kelishtirib qaytib berasiz. Telefon ostida kelsin. Undan kelishtirib qaytib berar ekan. Endi navbatdagi mashinamiz bu nang? 2014. 2014 yil probegi. Ya 1 milyon ver dedi işte. 175 175 ming kraska Zang çürük. zang kurik ishlangan. Buni ham ko'rib tekshirib olaverasiz. Bahosi Bahası 37 so'm konditsioner bor. Konditsioner bor ekan, bahosi 37 million so'm ekan. Undan kelishtirib qaytib berasan mana. Undan kelishtirib qaytib berar ekanlar. Bu ikkisi kreditga bor tera. Telefon gelseniz bor. Bor. Telefon nima? 93 93 284 284 80 00. 80 00. Telefon aytaverasiz, kelishtirib qaytib beradilar. Ya'ni naqd pul yaxshigina kelishtirib qaytib beradilar. Shu bilan Matiz videolarimizni yakunlaymiz. Sog' salomat bo'linglar.